Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qirg'izistonlik 19 yashar Bokira qizni qanday suyuq oyoqlikka o'rgatishgani haqida. Qirg'izistonlik Oyjarkin ismli 19 yashar qiz Dubayda ishlab katta pul topishini azaldan orzulardi. Nihoyat orzusiga yetdi. Bir tanishi, keyin ma'lum bo'ldiki, o'sha tanishi Dubayda qo'shmachilik qilar ekan. Uni qiziqtirdi. Dubayda arzimagan ishni jonni qiynamasdan ado etsang, 2-3 oyda 200 ming dollar pul ishlab toparkansan. Oyjarkin shoshib qoldi. Axir bu pulga vatanida hashamatli uy, jeep sotib olsa bo'ladi. Darrov rozi bo'ldi. Afsuski, Dubayga uchib kelishi bilan ayol Oyjarkinning pasporti, telefonini tortib oldi. Keyin uqalash salonida erkak mijozlarga xizmat ko'rsatishi lozimligini tayinladi. Yosh, erkak ko'rmagan qiz bunday ishlarni qayerdan bilsin? Biroq qo'shmachi tez orada agar pul kerak bo'lsa o'rganib olishini aytdi. Bizning mijozlar seni ko'p qiynamaydi, dedi qo'shmachi. Aytgan ishlarini döndirishing uchun ko'pi bilan yarim soat vaqting ketadi. U dastlab menga turli sovg'alar berdi, deydi Oyjarkin. Ahmoq bo'lib qo'shmachining gapiga laqqa tushibman. Oqibatda suyuq oyoqqa aylandim. Endi qishlog'imga, vatanimga qay yuz bilan boraman. Xayriyatki, tasodif unga yordam beribdi. Mo'jiza tufayli Dubaydan qochishga muvaffaq bo'libdi. Ammo qaytganiga 2 oy bo'libdi hamki, depressiya holatidan chiqolgan emas. Uydagilari, aka-uka, tog'alari hali uning qizlik nomusidan ayrilganini, suyuq oyoqqa aylanganini bilishmaydi. Bilissa qanday ahvolga tusharkin? Bunisini endi yolg'iz Allohning o'zi biladi.